Ahmad, up to the camp. Rahmat, Ahmad, Sobhidhar, Salamat, Bidhar, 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 Rahmat, Sizga. Avalam bor, bizda taklif qilib, mana shu, sizlar to'plab, biz kelishimizga, shunchalik bir, shunchalik bir tadbirni uyushtirgan, Dilshod akamga, ming rahmat. Qolaversa, mana bu yonimda, bu yonimda mana bu, ham shogirdim, ham ukam desam ham bo'ladi, Farhodjon. Sizlarga ming rahmat. Sizlarga hammalaringga ming rahmat. Endi hali biz bo'shimizni eshitgan gap bo'lsa, agar biz uzoqda qoldik, qolganimizda Farhodjon chaqirib ham so'rab, so'rsa aytib beraveramizlarga. Ming rahmat sizlarga. Sog' bo'linglar, hammanglarni bayram bilan qoray bo'lsin. Sog' bo'linglar. Shu Farhodjon bilan bitta qo'shiq aytib qo'yaylik, maylimi? Ularga rozi bo'lsinlar. Oltinga bir qamchi vur, oltinga bir qamchi vur, senga imkon kelganda üzülmastan tur davru daram kelganda sochga qorarmay
Davru davran kelganda